Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Akala charchamayapsizlarmi? Ajoyib videorolik Sardorbek o'z YouTube kanalida. China Motors'dan ajoyib pul topar mashina narxlarini obzor uchun biz Toshkentga yetib kelganmiz. Ajoyib videorolik bo'ladi. Xo'p, bu texnikalarimiz soni anchagina. Nechta turdagi, nechta komplektatsiyadagi texnikalar bor? China Motors'dan yangi yil uchun skidkalar bo'lmoqda. Videoni o'tkazmasdan ko'rsanglar, shular haqida ham ma'lumotga to'liq ega bo'lasiz. Hammasini to'liq ma'lumotlari, narxlari, gaz ustunovka ko'rib turibsizlar, metal ustunovkalari bo'lgan. Metal ustunovkalar qanaqa bo'ladi? Hammasini video rolik davomida to'liq ko'rasizlar. Videomiz boshidan iltimos akalar, qo'llab turinglar, videoga bitta like tugmasini bosib qo'yinglar. Kanalda mehmonlar bizni birinchi marta kuzatib turganlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Biz chiqarib boradigan yangi video roliklarni o'tkazmasdan ko'rasizlar. Biz boshladik, adreslarni hammasini tushuntirib o'tamiz. Video rolikni boshladik. Obunachilar, video roligimizni boshlaymiz. Videomiz boshidan like'larni bosib, bizni e'tibor bilan kuzatib turgan obunachilar hammasiga rahmat deyman. Asosan bizni o'sha Qashqadaryo vohadan kuzatishyapti. Mana biz siz uchun Toshkentga yetib keldik. Mana shu ma'lumotlarni, mashinalarni ma'lumotlarini to'liq olamiz. Ko'plar narxi va keyin metanlariga qanaqa bo'ladi? Bularni aka metansiz variantlari ham bo'ladi, keyin ustunovka ham jarayonlari ham bo'ladi. Birgalikda akamiz bilan ma'lumotlarni olib video roligimizni boshlaymiz. Akalar boshladik. Kechagi charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat, e'tiboringiz uchun. Rahmat, aka. Xo'p. Sardor aka, keling birinchi safdan boshlaymiz, motomizdan. Rahmat. Obunachilarimiz uchun endi nima yangiliklar bor? Kompaniyasini aka obunachilariga nalichka turgan FAF furgoni qayeri bor. Hozir bu FAF furgon 8.5 Rispalli aka. Bir spalniniz 8.5 metrlik. Xo'p, metan zavodsizga ham bunda endi? Yo'q, bunda o'rnatilganmi? Gaz zavodsizga turibdi aka. Faqat mizozniki aka bu. Yurmagan bo'lsa faqat gaz ustunov qilgan. O'zlari endi aka fikrlar o'zgardi, tikach olaman deyaptilar. Ha, o'shanga turibdi aka. Bu probeg yo'q. Yo'q, probeg. Yurmagan mashina. Keling, mashinamizni motor qismidan boshlaymiz aka. Motorimiz, xo'sh, Sardor aka, xo'sh. Yuchay motor hisoblanadi, Toshkent aka. Brend. O'zingiz bilgan o'radim deyiladi. Motor o't kuchimiz aka 260 o't kuchidan iborat. 260 o't kuchi. Xuddi shunday. Bu aka o'zi bo'ldir bir yangi partiyalar aka. Bopni o'ziga aka juda ishlov berilgan aka, juda mustahkam va ideal holatga chiqib kelibdi. Jins sifat jihatdan juda ham garantiya bemalol ko'rib kelib. Balon qismi kelsa, 5 kamerli yumshoq balon hisoblanadi aka. 22.5 razmerda bo'ladi. Mashinamizda aka 8ta 150 litrlik gaz balon mavjud. Taxminan o'rtacha Sardor aka 650 km yurib beradi. Xo'p, bu degani o'x, bilasam, ajoyib pul topar mashina bular. Buni haydaganlar o'zi bizaga asnovnoy bunda hozir ko'plar qiziqishadi. Hamma ko'rib bo'ldi o'jimini, obzorini, ko'rib bo'ldi. Endi bizga nima qiziq? Bizga buni Surxondaryo Qashqadaryo ko'rsatdi bizni kanal to'g'risiga. Surxondaryo Qashqadaryo ko'rsatdi. Telefon qilsa, ekranda obunachilarimiz nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Telefon qilsa, xo'p, mana shu hozir dalni momentda nalichda bor. Nalichda turgan mashinamiz FAF so'raganlar mijozimiz uchun nalichga FAF turibdi aka. Hozir aynan mana shu o'z metallari bilan shunday sotiladi, ha? Telefon qilsa. Nomerni rasmiylashtirib beriladi. Bo'ldi, muammosiz, uni kutish, ajdani o'ziga qo'shimcha qilib o'tib ketaman, Sardor aka. Biz adamlar uchun mijozlarimiz telefon qilsalar, misol uchun FAF'ga to'lov qilsak, bank orqali deyildiz, o'zlaringizga kredit bormi deydilar. O'zimizga Sardor aka bank xizmatlari yo'q. Misol uchun o'zlari endi ikkilamchi qilmoqchi bo'lsa dedi, ha? O'zlari bank bilan kelishsalar bo'ladi. O'zlari faqat gaplashsinlar, biza xohlagan banklar bilan gaplashsinlar, biza shartnoma tashlab beramiz, muammosi yo'q. U taraflar muammo, chunki bank kredit chiqaraman deb ular bilan kelishsa, sizda nima bitta shartnoma bersa, muammosi pulni o'tkazsa, muammosi yo'q. Faqat o'zimizga bank xizmatlari yo'q, o'zlari gaplashib beradi. Bo'ldi, bo'ldi. Sardor aka, mashinamiz aka zavodskoy o'rtasi, atishkali keladi aka, tayyor o'zi. Ya'ni buni uslini variant qilib aka mijozimizni o'zlari tayyorlab qo'yganlar aka. Mana bu yerda sifatli joylarni ko'rsatib o'ting. O'zi bu FAF furgonimiz aka, o'zi zavodskoy apshikali apshikka bilan keladi. Apshik varianti chiqqan bo'lgan, ha? Yana u kishi uslini dabav shuni qilgan yana. Uslini qilib qo'ygan o'zlari uchun. Mashinamizni Sardor aka. Mashinamiz aka ramalarga kelsak, ikki qavat boshidan oxirigacha aka
iki kalbi temirden akı müstakam temirden yasaklı. Müstakamlığı gel, yapsız vuruşun gibi. Şimdi bu ucu bu, biliyorum anca yine halkı şunçunu kozandı, yürüp koydu anca yine ucu. Bir sorularımızda, bir soru şunu gelsene bir sorularla, yana koşumca kalbi tüketemiz, işte müstakam akı. Görümsün, görsün. Demek bunda dokümetler, ama ofis işlem ama bu mektin. Zakaslamasını nasıl kanaka bula? Telefon kısa, ula etken zakas kılı veriş, ötkez veriş kanaka bula da? Olması yok. Aka, tele okulgen kullardan boşlar. Hıhı. Aka, misal üçün, şeker aka özlerge misal üçün karantin bölgeni sağlık veke, keliş muddeti tele okulgenden keyin, 70-80 gün sınavda sapka verir. Top, bugün tele okusa, 70-80 gün, 2 oydan otadı değil mi? 2-3 oy, minimal, maksimal şunaka. Maksimal 3 oy. Uçuyor geçe bu şudur cümle. Uçtuğunu okuyan, uşa hakla yan markete gibi maşinesinde utkazı bir rol asla. O taraflara mamma yok. Şimdi demokşama ki fakat bana şimdi toktalıp kalmasından başka bir problem yok. Hazır günde o satıda ne çıkıl komplektasiya, kanaka türleri mavcud. Şura hakla yan ozgen var mı? Fakat maşinamız zaka 7.5 metrelik bu. Ne 8.5 metrelik bu. Bu 8.5 metrelik varyantı. 8.5 bir spalle zaka. Fakat maşinamız 4 yıl nar kabul edeke. 7.5 bir spalle. Nasıl tanıştırıp etin eğer? Hayta bana kaza. 7.5 bir spallesi bu. 42.600. 42.600 dolar. 42.600 dolar. 7.5 duğuk spalle, 2 spalle değil edeke. 7.5 metrelik 2 spallesi narkı? 43.200. 43.200 dolar. 2 spallesi hake. 1 spallesi 600 dolar arzon turadaki 42.600. Hop, spallesi de devoynoyligimden razıysa 600 dolar razıysa sakladı. 42.600 7.5 bir spallesi. 7.5 duğuk spallesi 2 spallesi hake. 43.200. 8.5 bir spallesi hake. 43.800. 43.800 nasıl? 8.5 duğuk spallesi bu 44.200. Bu bir spallesi hudu bana şimdi. Bu bir spallesi fakat. Salon açıyor mu korsası işi? İçlerini kimi? Korsaliydi şimdi. İçlerini korsaliydi. Salon haqida endi to'xtalib o'taylik hozirroq. Sardor aka, xo'p, mashinamiz aka, birinchi ko'zga tashlanadigan joyi shu o'tirizga aka. Skamenka aka, vaz uchun skamenkalar. Juda ham. Yana bitta joyga e'tibor qilamiz. Mana qarang. Mana bular. Bular zavod-a? Zavod skoy aka. Mana shu ham ko'zga tashlanadi bittada. Aktoprim aka, kojadan panellarga ishlab chiqarilgan aka. Mana bu yerlar. Bu ham juda ham sifatli ana. Polni akoprintda salon. Shunday. İyi özümüz aka, bizdan xarid qilgan mijozlarimizga, Sardor aka. Bonus sıfatı gelken, zavacık monitor olarak belirledi. Ha bu, daba bir şey koşulgen ha? Kamer. Bonus bu? Şunday, bonus gibi belirledi. Bu zaten bedeli hamasını ölengen ha? Yani tahminen şunday, 210 dolar turur. Ha, narkı 200 dolar, bu bonus. 210 dolar gibi bonus gibi belirledi. Fakat FAF furgon, moşinler gibi belirledi. Ha, fakat şunday, FAF furgon, harit kıyarlar için bonus, 200 dolar bir monitor. Kudu şunday. Bonus, soğuk sıfatı. Çayna motorsan bu? İyi, Sardor aka. Rul kısmımızda gelsek, kumustan kumul aka, motor rul. Hama şarjları bor. Bir tablo elektron aka. Evet, bana bir örgü. Oynalarımız aka, stilo paydomlukları bor. Gözü düşürük, gözü düşürük. Mesela çünkü yengil moşlamız. Bula indi haması, lukste, kanseniyer haması bor da bula. Albatta, kanseniyer bor aka. Rul gidravluke. Gidravluke kanseniyer albatta bula da. Yon tomon oynalar aka. Ana bir yerden özden aka, joz kışadan boş kalsa böyle de özge moslaştırıp Ligrofkalar ha? Özge moslaştırıp oluşsuz mümkün. Evet. Magnet olanımız aka. Yüz bu oladı misal için. Kansaner bor. Evet. İstizimleri bor aka. Perikmetir bor. İlk karokamız aka, sakstalik. Törtte pavişine, törtte panişine aka. Sakstalik karokamız. Saks bozucudan ibora. Evet. Yani sinyallarımızga kelsak, shahar ichi aro aka bor, i dalniga bor akajon. Alohida ki shahar ichiga. Shahar ichiga ikki xil varianti. Spalni bu bir spalni aka, katta misol uchun. Dalni bo'yichilar uchun eng alam qiladigani shuda. Shunday, sharit bor aka. Shuni keyin 8.5 duvuq spalni, 2 spalnisi bor aka. Bu endi mana shu bo'sh misol uchun kalasi katta bo'ladi. Tigas Ya tepada mana bu tepasi. Ha, berlar ki misol uchun 3 ta bardachoklar bo'ladi. Xo'p. Mashina barcha qulayliklarga ega. Gornisi bor aka. Misol uchun perevalarga shunday shunday chiqib tushishlarga aka yaxshi. Endi bular baribir 3-chi, 4-chi skors bilan normal aka chiqib o'zi tushirib qo'yadi aka. Eng so'nggi texnologiya asosida baribir jihozlangan bu mashinalar. Eng mashinamizga talab juda yuqori aka. I Yana bitta aka qo'shimcha qilib o'tib ketaman. Talab juda kuchli bo'lgan sababiga Sardor aka ana shuncha aka nima deysiz sizga? 3 oy aka surovda safga beramiz. Misol uchun 8-7 oy oldin aka
15 kun bize yaklaşık. Oldu ne? Oldu hakikaten 2 hafta uzağı çıkardı. Maksimal 2 hafta. Şimdi bunda klient kopayıp havarım bu mesela. Çünkü komplekt açacağız değil mi? Oldingi videolarimizda o'sha 15-20 kun uzoqroq chiqariladi deb aytgan edik. Obunachilarimiz kuzatib turishadi bizni. Ko'p qiziqishgandi o'shanda ham. Ko'p so'rashdi. Bugun yana mana keldik shaharga. Bonus ham unaqa. Bonus ham bu kirmaydi. Do'stlar. Mashinamizni o'zinaqa plus tomonlaridan biri. O'zaqa savaj ko'p pulga keladi. O'sha pul qo'yib sarsongarchilik unaqa bo'lmaydi. Shunday. Bu pulni o'zidan aka pastdan turib, misol uchun ochmaydigan Arka tuğmasını bozsayız misal için ikide şişesi yon tamamı bakayım ki hem Hüseyin vadetli tamamı şoför hakem sonuna özü çürtür özü kötü kıladı. Haa. Covid maşınımız genge maşınla kandı. Şimdi şimdi. Arışım her şeyde hakem. Hallas bu ladı. Diğerge hake yanıp tuğmalarımız var. Kuşum şekilde ötük et hemen bu mosun hake acırat adı. Faf maşınımız iki mos hake. Kuş mos değil adı. Özümüzün tinge. Kuş mos değil adı hake. Bu mosların acırat edilen tuğması hake. Hammasi shu salon ichidan osongina amalga oshiriladi. Qulayliklar juda ham zo'r. Bu vohaga endi kelsa, Surxondaryodan keldi obunachilarimiz. Xo'p, bu endi gazi bor ekan buni. Gazi yo'q variantidan zakaz qildi. Pulini to'ladi. 2 joyda chiqdi. Keyin gazini ustunovkasi, keyin bu gazga qanaqa tushadi? Garantiyasi qanaqa? O'zida servislar bor menimcha, gaz servis. Yana bitta aka yaxshi temani ko'tartirdingiz. Qiziqda shu ma'lum ko'p so'rashadi. Ko'p mijozlarimizdan aka shunaqa savol, eng mana shu savol ko'p eshitamiz aka biza. Yana takror aytib o'tamiz aka. Mashinamizni o'ziga, motor, korobka qismi aka zadni moska 1 yil garantiyasi bor. Garantiya bor. Nimadir o'sha ikki tarafda atkaz qilsa, motor korobkada shartnoma kiritib beriladi, 1 yil garantiyasi bor. Yana aka aytaman. Bular aka zavodni o'zidan aka zavodga metalni kirmaydi furgonlar. Bitta fafka emas, chaqman. Qanaqa furgon bo'lsangiz bo'lsam, zavodga metanga ruxsat yo'q. Shunday. Dizel keladi misol uchun. Xo'p. Gaz aka temasiga kelsak, o'zimizga aka, tonish akalarimiz bor, gazchilar aka. 6 oy garantiya beradi, 80 ming probega aka ustunov qilib beradi. O'sha gazni garantiyasi endi bu. Yo'naltiramiz. Gazaviga, yaxshi gazaviga yo'naltiramiz. Aka 6 oy garantiya beradi, 80 ming probega. Yana korobka bilan Zadni mosun özü aka bizani beynimizga turadi, bizani kompaniya chayna bizga turadi. Agarda osha 80 ming probegda motor yo korobka atkaz qilsa, bu motorga gazovik aka gaz ustunovka qilgandan keyin gazovik aka garantiya beradi. Shunday. Bizda korobka bilan zadni mosun bizani beynimizga qoladi keyin. Agar gaz quymasalar, motor, korobka, zadni mosun bizaga. Xullas, yangi mashina bular. Baribir ham Yangi bo'lgandan yangida, yangini atkaz qilishi yo biror nimadir netto chiqishi juda ham qiyinda. Shuning uchun akalar telefon qilasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz mana aka, China Motors'da. Akalarimiz 24 soat aloqada, bemalol telefon qilib, qiziqtirgan savolmi, o'sha qanaqa tushunmagan joy, baribir ham tushunmoqchiliklar bo'ladi video davomida. Pastga China Motors aka, o'zimizni nomerini qo'yamiz. Qo'yamiz. Nima savollari bo'lsa, bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, ko'rishib, ma'lumot beramiz. Obunachilar China Motors. Ajoyib furgonni ko'rmoqdamiz, ko'rishlaringiz mumkin. Bu xuddi shu yerga tashrif buyurmoqchi bo'lganlar uchun adresni berib qo'yasiz. Yer skladimiz aka. Sklad. Kelib tushadi, shu yerga jo'natiladi. Bu yer ana ofisimiz aka. Yo'llar bu tomonga joylashgan. Ha, bu to'g'ri-da. Servisga ofisimiz joylashgan aka. Pastga nomer qo'yamiz. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Akasiga tashlab aka. Telegramda shuni yozsa, eng osoni shu akasiga tashlab qo'yiladi. Muammosiz kelib. Bitta Volvo aka. Volvo mashinamizni aka ko'rsatib o'taman. Assenzator aka. Volvo assenzator aka. 10 kubali variant. 10 kubali. 10 kubali variant. Variant aka. Yoqilg'isi buni? Dizel aka. Salarka. Dizel deb turadi. Salarka ishlaydi, dizel. Xo'p, bu 10 kubali variant, shuni 5 kubali san bu. Bularda 10 kubli, 5 kubli narxini iloji bo'lsa ayting. Aytamiz aka. 41500 5 kubli variant aka. Xo'sh, 10 kubli akajon, xo'sh, 57 ming qilib beramiz. 41500 5.5 kubli 500. 5 kubli variant aka, assenzator, Volvo. I Volvo assenzator 10 kubli variant ana shunday tayyor turibdi aka. Buni narxi to'lov qilib olib ketishlari mumkin. Nalisa bor bular. Nalisa turibdi. O'zi 57 ming dollar bu aka. 57 ming narxi. Tayyor.
Xo'p, o'zi bularda faqat nalizmi yoki perstiniya mana fermer xo'jaliklar bor, pul ko'chirish, leasing qanaqa bo'ladi shu shart? O'zlarga qanday qilib shu darajaga? Fermer akalarimiz bo'lsa, endi voqeda fermerlar ko'pki baribir. O'sha schetda puldan ko'chirishda farqi yo'q-a, schetda hisoblarni tashlashadi, otashib beramiz aka, ko'chirtirib beradilar. Muammosiz. Muammo yo'q. Xohlasa через bank qilsin, xohlasa leasing, xohlasa hisobda pulni o'tkazsin. Pul tushsa bo'ldi, hisob ko'rinsa bo'ldi, olib ketaveradi. Xullas, China Motors'tan avtomobilimiz aka. FAF avtomobilimiz. 21 aka, metrli. Ko'rsatib o'tgan 21 metrli avtomobilimiz aka. Narxi 58300 aka. 58300. Misol uchun bu nimaga kerak deysiz? Hozir aka imoratlar, misol uchun shuncha pul yo'q aka. 5-chi, 6-chi etajlarga svobodna aka. Svobodna. Qo'rib200 kg. Uzun variant ham bor. 6-7 metr masofadan turib, pulni bor aka, ko'rsatib aytaman. Orqani boshqarsa ham bo'laveradi. 360 aka gradusga aylanadi. Ha, farqi yo'q. 360 da farqi. Aylanaveradi. Juda ham qulay, buni ham ko'p qiziqishadi. Qidirganlar bo'lsa, 58300. $58,300. Qayer turibdi? Xohlagan to'lovni farqi yo'q. Kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Keling, yana bu mashinani ko'rib o'taylik. Vodovoz mashinamiz. Bova vodovoz mashinamiz. 5 kubali varianti, 5 kubali varianti bu aka. Bu ham nalishda bormi, shuni kesib olib ketish mumkin? Bu ham. Nalishiga turibdi. Xo'p, buni aka plus tomonlari 7 metr chuqurlikdan sardor aka, o'zining aka nasosi bor. Kompressor bor, tortib oladi. Bu nasosi bor aka, 7 metr chuqurlikdan olib, 7 xil funksiyasi bor aka. Suv sepish jarayonlari bor aka. Aha. Belamiz uchun tushadigan nimalari bor, uzoqlab qo'yadi. O'ziga yo'llariga misol uchun tozalashga, obodonlashtirishga bu to'g'ri keladi. Avtomobilimiz aka. Soqqa demishdigan akalarimiz bo'lsa, bemalol qiziqqanlar bo'lsa, ana bu funksiyalari aka. Nasatkasi o'zini bor, nasatkalari bor, bu yerga bor. O'rnatdi, bular dabavishni. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli u taraflar to'g'ri. Ana bu aka 28 metrga xuddi pajani shlanglari bor. O'shanga aka pachti bir xil. Xullas, bunda kompressor normalni kuchga ega, shuning uchun albatta. Bu 5 kubali. Vodovozimiz hova. Buning narxi? Xo'sh, bu aka narxini 30600 qilib beramiz. $30,600. Buni qanaqa varianti? Kubasi kattaroqlari bormi yana? Buning 10 kubali varianti bor aka. Narxi? Xo'sh, 41500. 10 kubaligidan, xuddi shuning 10 kubaligi narxi $41,500. $41,500 xullas. I 15 kubali varianti bor. Ha, buning yana 3 xil varianti. 15 kubaligidan narxi? Xo'sh, uning narxi akajon 45500. 45500. Bularda motor, xuddi o'shanday komfortchi, full komplektatsiya, hamma narsasi bor edi. Korobkasi aka 6 bosqichdan iborat. 6 bosqich boshlaymiz ham, bu ham aka vodovozimiz ham 6 bosqichdan korobkasi iborat. Xullas, qiziqqanlar bo'lsa, bitta telefon qilsa, to'liq tushunmagan joylarni tushuntirib, yana 18 metrli avtomobilimiz bor, ko'rsatib o'tay. 21 metrlik bor aka. Bu 21 metrlik edi, bu 18 metrlik. Bunda narx qanaqa? 21 metr bilan aka. Bu narxi? Bu narxi hova aka avtomobilimizning 57000 akajon xo'sh, $700. $53,700. $53,700 narxi. Bulardan sardor aka xo'sh, 16 metrligi bor, 18 metrligi bor, 21 metrligi bor, 23 metrligi bor. Yo'q, variant ko'p ekan bular. Telefon qilsa to'liqroq ma'lumot olishaveradi. Xullas, qanaqa qulaylik, sharoit bo'lsa hammasi bor. Xullas, obunachilarimiz, ko'ringlar, siz uchun hammasi xizmat, siz uchun ajoyib videorolik bo'ldi. China Motors mana suhbatiga kelib, to'liq qanaqa mashinalar bor, keyin narxlar, siz so'ragan, kommentariyada so'ragan savollarni hammasiga javob topdik. O'sha kanalimizda China Motors'da reklamasi ketyapti, shuning uchun o'shani tagiga borib bir chiqaring deganlar uchun qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Videomiz rivoji uchun do'stlar, bitta like tugmasini bosib qo'llanglar. Mana shu akamiz telefon qilasiz, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Любой vaqtda, любой temada ответ qaytaradilar. Inshaalloh.
Xudo xolasi kelsa sizdan ko'rishmasa, olib siz nomingizdan kelsalar Sardor aka chiroyli qilib sifatda qilib beramiz. Kelishtirib berasiz Xudo xolasi. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsa akalar hammamizga mana shunaqa ajoyib pul topar mashinalarni olib, gazini bosib soqqani bosish kerak. Omad do'stlar, yaxshi kunlarda ko'rsaylik. Video pastda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Omad aka.